Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî ferada aleyna siyâme şehri Ramazan. Ve salatu ve selamu ala hayri halkihi Muhammed ellezî senne lena kıyâme şehri Ramazan. Ramazan ayı rozasını tutmakını bizlerge farz kılgen Allah Ta'ala'ga hamdü senalar bolsun. Ramazan ayı keçelerini bizlerge bedar otkazmağını sünnet kılgen Habib Peygamberimiz Muhammed Mustafa'ya salavatu durudlar bolsun. Allahümme la sehle illa ma cealtahu sehlen ve inşi'te cealtel hazne sehlen bi kudretike ya erhamer rahimin. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Aziz ve muhterem din kardeşlerimiz, Allah'ın mübarek ayı Ramazan'da, bu Ramazan'ın mübarek keçelerinden biri de, Allah'ın üyelerinden bir uy bulmuş sizlerinin muhteşem mescidinizde, bu ayda utkazayarken, Ramazan ruhi terbiye, kalp pakligi ve ahlak sayqali ayı mavzusidagi sohbetlerimizden navbettagisini birgeleşip baham ko'ramiz. Bu işte fakat Allah'ın özüden, yalğız özüden yardım soragan halde bo'lamiz. Başka mescidlerde o'tgan sohbetlerimizde biz bandaning qalbi pokligi, axloqi sayqaliga omil bo'ladigan, vosita bo'ladigan narsalar to'g'risida suhbatlashib kelayotgan edik. Avval farz ibodatlari, rukun ibodatlarini gapirdik. Bundan keyin qiroati Qur'on, Allohning zikri. Undan keyin shu zikrlarni tartibga solish bo'yicha mu'min musulmon odamning kundalik tartibi, kun tartibi, avrotlari, vazifalari to'g'risida gaplashdik. Bugun sizlar bilan mu'min musulmon bandaning qalb pokligi, axloqining go'zalligini ta'minlovchi yana ba'zi bir omillar to'g'risida suhbat qilamiz. Mashoyixlarimiz bandaning qalbini pokligi, axloqining sayqaliga sabab bo'ladigan omillardan biri tafakkurdir dedilar. Tafakkur so'zi fikr o'zagidan olingan bo'lib, bir narsa haqida chuqur fikr yuritish, mulohaza qilish, uning nozik joylarigacha aqlini ishlatib, oqibatini o'ylab ko'rishni aytiladi. Tafakkur insonni boshqa jonzotlardan ajratib turadigan alomatlardan biridir. Boshqa jonzotlarda aynan insondagi tafakkur yetishmaydi. Ular o'zlari ko'rgan, eshitgan, bilgan narsalarini nozik taraflarini tafakkur bilan, taammul bilan idrok etish imkoniga ega emaslar. Faqat inson zotigina tafakkur ne'mati bilan ne'matlangan va bunga Alloh taologa qancha shukrona qilsa, shuncha ozdir. Allohning oxirgi va mukammal dini, qiyomat kunigacha boqiy qolguvchi dini, barcha zamonlar va makonlarda insoniyatga ikki dunyo saodat yo'lini ko'rsatib beruvchi dini Islom tafakkur dinidir. Qur'oni Karim o'zining bir qancha oyatlarida siz bilan biz bandalarni tafakkurga chorlagan. Bu oyatlar juda ko'p. Biz namunaga bittasini o'rganamiz. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم
إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك. الله تعالى bu ayet-i kerimede aytibdi ki, albatta osmonlar u yerni xalq qilinishi, yaratilishida, kechayu kunduzni almashinishida aqli bor kishilar uchun juda ko'p oyatlar, belgilar, alomatlar bordir. Osmonga nazar solib tafakkur qilsa, yerga nazar solib tafakkur qilsa, kecha kunduzni birdek almashib turishiga tafakkur qilsa, aqlli odamga juda katta belgilar namoyon bo'ladi. Bu narsalar o'z-o'zidan paydo bo'lib qolishi mumkin emasligi, Alloh subhanahu va taolodan boshqa hech bir zot bularni yarata olmasligini biladi, ishonadi, idrok qiladi. Ana shu idrok qilish uchun aqlli bo'lish kerak ekan. Ikkinchisi nima? Ikkinchisi allazina yadhkurunalloha qiyaman va qu'udan va ala junubihim. Ikkinchisi demak, tik turganda ham, o'tirganda ham, yon boshlaganda ham Allohni zikr qilib turadigan banda bo'lish kerak ekan. Faqat yolg'iz aqlini o'zi bo'lsa ehtimol bu tarafga tafakkuri yetmay qolishi mumkin. Osmonlar va yerni Alloh yaratganligini, kechayu kunduzni Alloh almashtirib turadigan qilib qo'yganligini idrok qila olmay qolishi mumkin yolg'iz aql bilan. Aqlga qo'shilib kishida doimiy ravishda Allohni zikr qilib turish sifati ham bo'lar ekan. Undan keyin uchinchisi va yatafakkaruna fi xalqis samawati val ard. Ana o'sha narsalarni yaratilishini tafakkur qiladi. Tafakkur qilib oxiriga yetganda subhanaka deydi. Parvardigorim o'zing poksan, ma xalaqta hada batilan. Buni botilga bekordan bekorga yaratganing yo'q. Shuncha narsani yaratib qo'yishingda albatta bir maqsad bor, ortidan bir hikmat bor. Ana tafakkurni foydali bo'lishi uchun inson zotida aql va eng muhimi Allohning eslash, zikr qilish, yotganda ham, turganda ham, yurganda ham Allohni zikri bilan birga bo'lish lozim ekan. Haqiqatan har bir banda tafakkur qilsa shunday bepoyon osmonni qayerdan paydo bo'lganligi haqida o'ylasa, undagi sonsiz, sanoqsiz planetalar, yulduzlar, yana boshqa narsalarni bir-biriga urushib ketmasdan bir xilda aylanib turishini ko'rsa, quyoshni ko'rsa, oyni ko'rsa, ularni tafakkurini qilsa, quyosh millionlab yildan beri ziyosini sochmoqda, bu ziyo hech kam qolmaydi. Bir xil vaqtda chiqadi, bir xil vaqtda botadi. Oy ham shundoq, yulduzlar ham shundoq. Ularni hammasi o'z-o'zidan bo'ldimi? Yoki kim qildi bularni? Yagona xoliq, mudabbir Allohdan boshqa hech kim bu narsani qila olmaydi.